Assalomu alaykum. Umra safariga bormoqchi bo'layotganlar, Ramazon oyiga umra narxlari qanaqa bo'lyapti, komfort paketlarida yangiliklar bormi deganlar, Xudo xohlasa, 27 Farg'ona Jidda yo'nalishidagi komfort paketimiz: bir juma Madina, bir juma Makka, 50 bosh hamrohligi, 14 kun, Madina Munavvarada 100 metr, Makka Mukarramada 1,5 kilometr oralig'idagi гостиница. Xudo xohlasa, Madina Munavvarada uch mahal, Makka Mukarramada uch mahal o'zbek milliy taomlari, inshaalloh. Madina ziyoratlari, Makka ziyoratlari, Qizil dengiz sayohati hamda Rojihiy masjidida kechki ziyofat, Toif shahriga ziyorat, Madina Munavvarada muborak Ravzai Sharifga ikki marotaba tashrif qilish imkoniyati. Aynan xuddi shunaqangi komfort paketimizga ozgina joylar qolganligi sababli 1050 dollardan sizlar uchun chegirmalarimizni e'lon qilib qo'ydik. Xudo xohlasa, ota onalaring uchun juda ham chiroyli taklif. Rasmiy litsenziyaga ega Centrum Holidays, Farg'ona, Marg'ilon, Mustaqillik ko'chasi, 692 uy. Rasmiy ish faoliyati Mahmudjon Ro'zijonov. Xudo xohlasa, sizlar uchun xizmatdamiz. Endi, aziz yurtdoshlar, bizdan inshaalloh Ramazon oyigacha bo'lgan standart paketlarimizni sharoitlari to'g'risida ma'lumot berib o'taman. Madina Munavvarada standart paket, mana, komfort paketimizni xudo xohlasa, Toshkentdan ham bor. 24 31ga bemalol aloqaga chiqib, Toshkentdan ham joylaring bron qilsalaring bo'ladi. Standart paketlarimiz bo'yicha ma'lumot yetkazib beradigan bo'lsak sizlarga, xudo xohlasa, Madina Munavvarada 200 metrdan 400 metrgacha, Makka Mukarramada 1,5 kilometrdan 2 kilometrgacha bo'lgan гостиница. Madinada ikki mahal, Makkada uch mahal o'zbek milliy taomlari. 50 boshlarimiz odam ko'pligi sababdan to'g'ri kelishsa, birga borib, birga kelishadi. Bo'lmasam, aeroportdan yo'l boshlovchilar yo'l boshlab olib borishadi hamda 50 boshlarga topshirishadi va qaytishayotganda 50 boshlar yo'lboshchilarga topshirishadi, qaytarib O'zbekistonga olib kelishadi. Inshaalloh, Madina ziyoratlari, Makka ziyoratlari, Qizil dengiz sayohati firma hisobidan qo'shib beriladi. Aeroportda bejik, Centrum Holidays sumkalari, Centrum Holidays nimchalari beriladi. Doktor xizmatidan inshaalloh muammo yo'q. Saudiyada 24 soat sizlarga doktor xizmatlari taqdim etiladi inshaalloh. Bu standart paketimiz. Ramazon oyiga sayohatlar, ziyoratlar to'xtatiladi, faqatgina namoz vaqtiga ibodat uchun boriladi hamda ovqatlar uch mahal bo'lmaydi Makkada, saharlik hamda iftorlik bo'ladi. Ho'p, standart paketimizdagi qolgan joylar yanvar oyiga: 24 Farg'ona Madina, 28 Farg'ona Madina, 31 Farg'ona Madina, 995 dollardan. 25, 26 Namangan Jidda yo'nalishidagi reyslarimiz 995 dollardan yanvar oyiga. Bundan tashqari, fevral oyiga Toshkent Jidda yo'nalishidagi reyslarimiz: uchinchi, beshinchi, yettinchi, 10-, 12-, 14-, 17-, 19-, 21-, 24-, 26-, 28-, Ramazon oyini birinchi, ikkinchi 10 kunligiga to'g'ri keladigan Toshkent Jidda yo'nalishidagi reyslarimizni barchasini 1000 dollardan qilib belgiladik. Endi vodiydan uchinchi, 10-, Ramazon oyini birinchi 10 kunligi 1040, 1050 dollardan. 17, 24 Ramazon oyini ikkinchi 10 kunligi 1100 dollardan. Mart oyi, Ramazon oyini uchinchi 10 kunligi, uchinchi, 10 martga 1300 dollardan qilib belgilangan. Aziz yurtdoshlar, Xudo xohlasa, juda ham chiroyli sharoitlar. Ota onalaringni rasmiy litsenziyaga ega Centrum Holidays orqali umra safariga taklif qilamiz. Toshkentdan bo'lsalaring, Telegramdan pasportlaringni tashlab, hisob raqamlarimizga bank orqali to'lovlarni amalga oshirib beringlar. Vodiydan bo'lsalaring, Farg'ona, Marg'ilon, Mustaqillik ko'chasi, 692 uyga tashrif buyurib, naqd ko'rinishda hisobchilarimizga to'lovlarni amalga oshiringlar. Bir umrga tatigulik umra safarlaringda Centrum Holidays ishonchli hamsafar bo'la oladi.